Yangi yil bu nima? Dedi kichik Nozima. Javob berdi ustozim: yangi yil orzumi. Barakalla. Xonadon. Qayadi, qayadi, yumshoq qayadi, daraxtlar yuzlariga tanga boyadi. Barakalla. Eski yilni kuzatib, Eski yilni kuzatib, yangi yilni kutamiz. Yangi yilni kutamiz. Bo'yimiz biroz o'sib, Bo'yimiz biroz o'sib, yoshga kattaroq. Barakalla. Yangi yil bu g'alaba keladi, keladi, g'alaba keladi. Barakalla. Barakalla.